Bahtlı olsun. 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 Bahtlı ols
Rahmat. Я поздравляю жениха и невесту. Желаю, чтобы их молодая жизнь была такая же замечательная, как шелковый путь. Такая же мягкая, нежная, легкая. Достатки в изобилии, в любви. Пускай будет много деток, здоровья и богатства.
Salom bo'yganmi, xonadonlarida joylar yetarli. Biz esa shodiyonamiz ochib bermoqlik uchun kelgan mehmonlarga xush kelibsizlar degan urf-odat an'anani davom ettirgan holda Salom bo'ygan boshchiligidagi xonadon sohiblarini davramizga taklif qilaman. Shodiyonamizni, to'yimizni, tantanamizni insonlar ochib bersa, keyin kechamizni badiiy qismini qo'ldan kelgancha biz davom ettiraveramiz degan umidimiz. Xonadon sohiblarini, xonadon sohibalarini, bugungi to'y egalarini davramizni badiiy markaziga mikrofon qarshisiga taklif qilaman. Va barcha aziz mehmonlarga yoqimli ishtaha xush kelibsizlar deymiz. Bugun shahrimizning eng ko'rkam, eng shinam Shamira va Talmish to'ylar tantanalari saroyi Salom bo'y akamni xonadonlariga, Timurbek ukamizning nikoh to'ylariga faqat o'zlarining pok niyatlari, ezgu istaklari bilan, shirin so'zlari bilan, shahlo ko'zlari bilan xush
xushovoz ovozi bilan, dil tortar sozi bilan, go'zallar nozi bilan, yuzida pardozi bilan, oshpazlar kapkiri bilan, boboylar kampiri bilan, kampirlar choli bilan, tilida boli bilan, kuyov bola gul bilan, kuyov jo'ra puli bilan, kelinchak nozi bilan, yuzida pardozi bilan, kimdir mana bolasi bilan, kimdir xolasi bilan, kimdir tog'asi bilan, kimdir sovg'asi bilan. Bir so'z bilan aytganda faqat yaxshi niyat bilan tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimizga xonadon sohiblari nomidan marhamat va marhabo deymiz. Hali ham kelayotgan mehmonlarni ketuzmayotganligi sababli Salimboy akam vaqtlar bo'lmayapti shekilli, xonadon sohiblarini davramizga badiiy markazga taklif qilamiz. Bugungi to'yga tantanaga o'zlarini oltindan da oshiq bo'lgan vaqtlarini ayamasdan tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizga yoqimli ishtaha, xush kayfiyat tilamoqlik uchun kelgan mehmonlarga shodiyo ramazon ochib bermoqligi uchun davramiz markaziga mikrofon qarshisiga xonadon egalarini taklif qilamiz. Yoshlarimizga, kelin-kuyovlarga baxt tilaymiz, baxtdan taxt tilaymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, shu yerga tashrif buyurgan butun bizning oilamizning to'yimizga kelgan uzoq yaqindan kelgan mehmonlar hammalaringizda xush kelibsizlar deymiz. Mana bugun farzandimiz, o'g'limizning to'yi. O'g'limiz baxtli bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Nima orzu qilgan bo'lsa, orzulari amalga oshsin. Sizlarning hammalaringizga to'ylar, to'yimizga xush kelibsizlar deymiz. Oldinglaringizdagi nozik ne'matlarni olib, shu to'ylarimizni yaxshi o'tkazishlarini sizlardan so'rab qolamiz. To'ylarimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Assalomu alaykum. Qadirdon aziz aka-ukalar, og'ayni qarindoshlar, opa singillar, qudalar, aziz mehmonlar. Mana bugun tog'am Salimboy, singlim Mahsulalarning xonadonida katta to'y, farzandlarning nikoh to'ylari. Shu to'y sohib-sohibalarga to'y muborak bo'lsin. Kelin muborak bo'lsin, ham kelin qo'shni muborak bo'lsin. 2 yoshga Temur va kelinimizga baxt tilaymiz. Xalqimiz sevgili oilalardan bo'lib, baxtli oilalardan bo'lish tilakdoshmiz. 2 yoshga baxtli, kelajakda ser farzand, ser davlat bo'lish tilakdoshmiz. Ota-onasiga xizmat qiladigan yaxshi bir oila bo'lib, shu ota-onasini duosini olib yuradigan farzandlardan bo'lishda tilakdoshmiz. Hammalaringiz yana bir bor xush kelibsizlar, aziz mehmonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana akamning o'g'li Temurjon va kelinimiz bugungi baxt kechasini tabriklaymiz. Baxtli bo'lsin. Makniyatni bo'lsin, ertaga yetishsin. Hamisha tinchlik bo'lsin, sog'-salomat bo'ladi. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar, aka-ukalar, opa-singillar, xudolar, xudoviylar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana bugun ukamning uyida to'y tantana, ya'ni o'g'limiz Temurjonning baxt kechasi. Men shu fursatdan foydalanib, o'zim nomimdan, oila a'zolarim nomidan, kelolmagan qarindoshlar nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Ular doimo baxtli, saodatli bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Sog'lom bo'lsin, dinlari sog' bo'lsin. Ishlarida, o'qishlarida, hayotlarida kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. O'g'il qizlari ko'p bo'lsin, qayg'u-g'amlari yo'q bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Mana shu bolalarining orzu havosini ko'rib yursin. Ukam bilan kelinim umrlari uzoq bo'lsin. Nevara, chevara to'ylarida o'zlari bosh bo'lib yursin. Rahmat. Assalomu alaykum, rahmatingizdan kelganlar, mehmonlar. Mana bugun 2 yoshli men baxt kechasiman seni tabriklayman. Ularga avvalam sog'lik, salomatlik, kelgusi ishlarda ulkan yutuqlar va vaqtdan esa taxt tilayman. Baxtli bo'lishsin. Hamisha xalqning xizmatida singlim bilan
ota enasining xizmatida bo'lsin. Baxtli bo'lsin yana bir bor to'ylar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun shunday chiroyli kechamizning sahibchilari Salim tog'a, Mastrasinimlarning o'g'illarining Temirjonning to'ylari ekan. Temirjon, senga baxt tilayman. Sevgan yorim bilan qo'sha qari, umrlaring uzoq bo'lsin. Shirindan shakar farzandlaring ko'p bo'lsin. Shu ota-onaga yaxshi xizmatchi bo'lib, doim xizmatida bo'lib yuringlar. Baxt tilayman, baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum, uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Bugungi shodiyonamizga tashrif buyurgan aziz qarindoshlarim, opa-singillarim, aka-ukalarim, xudo-andalarim, sizlarning oilamiz nomidan xush kelibsizlar deyman. O'g'lim Temurjon, kelinim Gulfiraxon, nikoh to'ylaring muborak bo'lsin. Hayotlaring shirin, umrlaring bardavom bo'lsin. O'g'lim, Yaratganga shukrki, bugundan boshlab sen ham oila degan muqaddas maskan egasisan. Yoningdagi yoring senga hamisha madadkor bo'lsin. Hayotlaring shirin, umrlaring bardavom bo'lsin. Oilang mustahkam, farzandlaring ko'p bo'lsin. Bu o'tkinchi dunyoda topganing mehnating halol, odamlarga qilganing yaxshilik bo'lsin. O'g'lim, men bugun sizlarga dunyodagi hamma yaxshi tilaklarni tilayman. Hamisha baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Avvalambor xush kelibsizlar. Men bugun Kam Temur yana kelganimiz. Ikkitasiga avvalambor sog'lik, tinchlik, uzoq umr, baxt saodat tilayman. Mana shu akam bilan kelayim. Shular rohatini ko'rib, nevara chevaralari ko'p bo'lsin. Xudo xolasa beshik to'ylarda ham nasib qilsin ko'rish. Rahmat sizlarga. Xonadon sohiblariga salom bo'yiga, akalar, amakalar, tog'alar to'ylar muborak bo'lsin. Xolajonlar, ammajonlar, yangajonlar, opajonlar to'ylar muborak bo'lsin. Kelin qulluq bo'lsin. Xudo xolasa bugungi kechamizni shodiyonamizni ko'tarinki ruhda o'tkazish maqsadida qamishdanmas, qayishdanmas, trosdan bel bog'lab xizmat qilamiz deb shaylanganmiz. Alisher akamni hurmatlariga bugungi to'yga tantanaga O'zbekiston Respublikasi Toshkent viloyati Olmaliq shahridan xushovoz xonanda O'zbek Navoiy estrada birlashmasining ajoyib xonandasi Abduvohid akam tashrif buyurgan bitta chiroyli qarsagiylar. Qolaversa, bu yigit sizlarga begona emas, o'zi mana shu Tabashar shahridagi xushovoz xonandasi Haydar akam tashrif buyurgan Surgut shahridan bitta chiroyli qarsagiylar. Qolganlarga mana qarsak bizga shart emas, xudo xolasa Oybek akam, Azamat akam, blogerlar, baletmeysterlar, balerinalar, xudo xolasa spek effektlar, qarindosh urug, bugungi to'yni ko'tarinki ruhda o'tkazamiz deb juda ham ko'plab insonlar tashrif buyurgan. Xudo xolasa ishonchingizni oqlaymiz degan umiddamiz. Endi bu yoqqa Tabasharchasiga boshlaymiz. Tabasharda shunaqa urf-odat bor, tabriklagandan keyin bitta chiroyli xonadon xonlari o'yna bermasa bo'lmaydi. Shunday ekan navbatni Abduvohid akamga beramiz deb bugungi shodiyonamiz rasman ochiq deb e'lon qilamiz. Ala gözü boy boy boy, ala gözü boy boy boy, ala gözü boy boy boy, yeah!
farzandining bo'ylarini, tolaydan qurgan toju o'ylarini o'zgartirmay ming yillik odatlarini o'zbek yana to'y boshlaydi to'ydan keyin. Ba'zilar bor salomini pulga beradi. Ba'zilar bor sherdan olib filga beradi. Buni qarang, topganini erga beradi. O'zbek yana to'y boshlaydi to'ydan keyin. Bir qo'lda belanchak, bir qo'lda Qur'on, bir yelkada ketmon, birida iymon, barchaga barobar oftob simoni, yashnasin olam deb yashaydi o'zbek. Qiyosini topdingmi aytgin Muhammad, o'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek. Yomon sher aytsang ham betingdan o'pib, kam bo'lma bolam deb yashaydi o'zbek. Ilohim mana shunday urf-odatlarimizga, an'analarimizga ko'z tegmasin. O'zbek yana to'y boshlaydi to'ydan keyin. Kuni kecha Sirojni akam xonadonda boshlangan yor-yor sadolari bugun mana Salimboy akam xonadonlariga to'ylar muborak bo'lib ko'chdi. Xudo xolasi bir yildan keyin kelinchak allalari bo'lib ko'chishini yaratgan Allohdan so'raymiz. Barcha aziz mehmonlarimizga yoqimli ishtaha xush kayfiyat tilaymiz. Ko'p bolamizni shaxsan o'zlarining iltimoslariga, talablariga binoan raqqosalar tashrif buyurgan, hozir men e'lon qilaman desam, yo'q sen tushuntira olmaysan, o'zim e'lon qilaman dedi. Поэтому я хотел вас предоставить слово. Пожалуйста. Degan davrimizni badiiy markaziga guvohlarimiz, sizning yigitlarni, tabrik so'zlar, birisqorlar, yaxshi niyatlarni taklif qilaman. Endi Islomiyning Otabeyni to'yda Timurbek tabriklaganmidi yo'qmi, lekin Otabeyni bugun zimmasida tabriklash vazifasi. Chiroyli tabriklarni samimiy istaklarni do'stlaridan, qadrdonlaridan, yaqinlaridan eshitamiz. Ilk birisqorlar uchun mikrofonni men tutib boshlaymiz. Sizlar mehmonlar bo'ling, sizlar qo'llaringizni ko'taring. Благополучие нашей семьи, процветание. Пусть в нашей жизни всегда будет шумно, весело. В вашей семье будет много, конечно же, маленьких детей, ваших любимых, родственников, друзей, ваших родных и близких, которые всегда будут вас понимать, помогать вам, вас поддерживать. И, конечно же, в этот день мы желаем вам большой и чистой любви. Biz ularga baxt, saodat, kelgusi hayotlarida omadlar tilaymiz. Farzandlari ko'p bo'lsin, ota-onasini yaxshi xizmatda bo'lsin, hurmatda bo'lsin. Shu Qabashar shahrining yaxshi ko'zga ko'ringan oilalaridan biri bo'lib yashab beraversin. Baxt tilayman, tabriklayman. Baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Mana bugun begonam bo'lsinam va pochchamiz Timurning nikoh kechalarida qatnashar ekanmiz. Men sizlarga oilam nomidan va qolaversa o'zimdan va qolaversa oila a'zolarim nomidan baxt va saodat tilab qolaman. Nimaki orzu havaslaringiz bo'lsa, barchasi amalga oshsin. Iloji bo'lsa bitta chiroyli kelin degan onasiga ham qarsakcha qo'yasizlar. Ham sinfdoshingiz Timurbek ham bo'lam dedi. Sizlarda ham xolani bolasini bo'la deydimi? Bizda ham shu xolalari bolasini bo'la deydi. Shundaymi? Xolani bolasini. Bo'lam deydi, bo'lam uchun o'lam deydi. Bo'lam kelsa qo'y so'yib boqib mehmon qilam deydi. Odamzotning orasida to'la yaxshi degan gap bor, qarindoshning orasida bo'la yaxshi degan gap bor. Shuning uchun ham kuyovjo'ra sizni degan menimcha. Endi bitta qo'shiq desa xafa bo'lib qolishingiz mumkin. Bir 3-4 ta qo'shiqqa kuyovimiz do'stlari, kelinimiz degan raqsga taklif qilamiz. Gullarni berib olganingizdan so'ng. Qadamlar kechamizni to'g'ri chiroyli bo'lib o'tirganingiz kerak ko'rlarga baxt tilaymiz. Ilohim Temurbek chiroyli qilgan baxtiga Ilohim ko'z tegmasin. Xudo xolisa keyingi mana shu paytlarga Allohimdan sog'lik sog'a nazarda berganda beshik to'ylarida, sunnat to'ylarida Ilohim qatorimizdan xato bo'lmasdan ana shu kunlarda yana diydor ko'rishni Ilohim hammamizga nasib qilsin. To'y boshlarimizga, salom akamizga, kelinoyimizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz.
Endi mana Xudo xolasa O'zbekiston Respublikasi Olmaliq shahridan tashrif buyurdik. Tashrif buyurishimizning asosiy sababchilari bizning qadrdon akalarimiz Alisher akam. Alisher akamning oila a'zolari nomlaridan ham, ularning farzandlari nomidan, kelinoyimiz nomidan ham kelin kuyovlarga baxt tilaymiz. Ilohim Temirbek chiroyli ko'rgan vaqtingizga ko'z tegmasin, yaxshi kunlaringiz mashhurda ko'p bo'lsin. Ana endi tabrik isboti bilan davromizga aziz guvohlarni taklif qilamiz, biz esa qo'shiqlarda davom etamiz. Oh,
سپرت باشید. سلام بودیدار. من سیدرگه سالی سلامت دیگ. بخت سعادت دیمن. حیات دارین همیشه شیرین بولسون. بیرینگر میهرات وقتی بولینر. تیمر بک سینن از کیاوه مسکر ایگورانس کنو خلاسن. Sizlərge yenə bir bar bəxtləyin, etibarlar üçün kətdə rəhmət. Bu gəniz mehmanlarımız olar, həm şəhərlər, həm yurdlar. Mənə bir gün yollaşımızın səvəkçisi olmuş, Selim Gülhürəxan. Şubu gündən etibaran iki olmaz, Temurlarının bəxtı varmış o akşam gecələrdə qatışıdı gəmiz. Ve bu ilk yalışka oza, umur bəxt saldat, umur saldat. Demək ki, niyətkən bu sənim, naşı ilk yalışkən Tilakdaşman, həmişə teşəkkürlərin sağlıq olsun. Daima sağ, salamatlıq bundan. Daima bəhlivanlar. Bugün hürmətli mehmanlar, hamda mezbonlar. Yığılışımız gəsəbəb çox bildirəm. Sinəmiz Gülhürəxan. Gündən yolumuz, qəmiz, yəmur. Sizlərgə baxt diləyəmə, sağlayıq, salamatlayıq, gençlik diləyəmə. Demək ki, niyyətlərin qıyan olsalarınız, niyyətləriniz bir yetişirə, dilək qarşıdan. Həməsi, əməl qarşıdan diləyəmiz. Məşəyədə qatnaş olmayarkən, sinirlərimiz, əməklərimiz, həməs, qarındaşlarımız, həməmlərin olmadan. Çin yürəklə təbrik diləyəmə. Bax, baxdan təxdim, sağlıq, sınamadın olsun. Salamun aleyküm, zəyətində gələn mələrimiz olar. Bugün yığılışımızın səbəbçisi, yığımız Timur, isimimiz Gülfira. Mən sizlərə baxdılarım, doyma baxdı boyunuzlar. Bərcə yaxşı niyətlər, çöldə boyunlar, həməsə qoşuq boyunlar oldu. Yanarlar, baxdılarım, baxdı boyunuzlar. Biz gələndə, Lüqud vardı, hazırlar bu səhər. Assalamu aleyküm qərarınız qatlaşçıları, vətəndaşlar. Sizlərə sağlıq, salamatlıq, uzaq ömür. Mənə şu dövrəmizdə səbəbçisi bulunuz, iki yaş. İkiləsiyəm, nevərə bulandım minə. Nevərələr, baxlıq onlar, ömürlərin uzaq olsun. Dünyada kəmçilik görməyinlər. Ota analərinə xizmət qınlar. Dualarını alınlar, Xuda xalasa kəm bu məsələr. Yenə bittə ilanımız var ki, başı toydan çıxmasın deyəndik, başlarımız toydan çıxmasın. Bana 27-ci çıslı, cümə günü, saat 5-gə, bana şu cəyə, yapbasıqə, toyqə, nevrə toyuzqə, Nasirdinovlar ailəsiqə, mərhəmətsizlər, həmələrinizdir. Yenə kelmə qalqan, işmə qalqanlar qəyəm, iltimas əytəsizlər. Xalq getməsin yenə. Əytuncu başqa qoymaydı. Mənə ökəm qəyəm söz verəməm, bulan təbriklər, ilanları var. As-salamu aleyküm. Təbəşəməkdə, həmələrinizdə, həmələrinizdə, şəhərlərliyiniz, salamdə, Dövləriniz mühələrin dostu, kelim kiyon dostu, həmələrimizdəyiz. Kelim kiyon, baxdım olayım mən. Mənə qacı babamın etkəndik, 22-ci xadrı babamın ölkəcəmə akını. 28-ci günə mənə çox gəlidəyəm. Nikah qoyuqa həmələriniz təqdir qoramız. Həmələriniz kəlimizdən etibar üçün rəhmət. Salamun aleyküm, aziz. Şəhərdə qədəşəyə etkən mühələrin mezmanları. Mənə bugün Qayınım Sarınbaydan, Sinim Masrahatlarının xanadarında qatda tərtənən sevimli oğulları, Temurcanın toyları, Nəbiram Gülfürəxanım. Bu 2 yaşını mən təbrikləyəm. Ümürləri uzaq, fərzətləri qoq olsun, sıra qamçılık olmasın. Xalqımızın elimizin ilk çıraylı ailələrdən, hürmətli ailələrdən bunlar. Ata-anaların yəni iki tərəfinin uçularının rəhatını qoysun. İki tərəf qəyəm, oğul tərəf qə kelin, qız tərəf qə qiyovu barək olsun, vaxtlı olsun. Həmmələrimiz yenə gün, cümaq günü bizdən qaydamızın toyda barxalı.
Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar. Bu 2 yosh kar baxt tilayman. Baxtlar baxtli bo'lsin. Barkandingizda baxt topsin. Barkandingizda baxt omad topsin. Baxtlaringizga ko'z tegmasin. Baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum, yaqinda aziz mehmonlar, mehmonlarim. Bugun yig'ilish sababchisi sizlarni birahamda tilayman. Biz ularga baxt baxtimizni ta'kidlaymiz. Baxtli bo'lsin. Dunyodagi eng yaxshi orzular, eng yaxshi niyatlar hammasi sizlarga bo'lsin. Baya baxtli bo'linglar. Shu to'yda qatnasha olmayotgan kelajak, shu to'yda qatnasha olmayotgan amakilaring nomidan, kelinlaring, arvayin qarindoshlar nomidan, hammasining nomidan seni baxt bilan tabriklayman. Baxtli bo'l. Xudoyo o'g'il qizing ko'p bo'lsin, umr yoshlari uzun bo'lsin. Hayatlarının şirinden şirin olsun, tarzatların çok olsun, şirinden şirin fakat tarzatların olsun. Etibar için rahmet, vakt dileyim. Assalamu alaikum, usta davranız, sanatçılarım. Bana bir gün sevgiler, kuligrafanlarla, umur yoldaşları yerine, Timur, Can Tutanız, Diyoğunuz, sizlerle vakt köylerinizle avla tabiplayım. Oyla avlarından da, şu yerde katın sonlarından, parlarından da, kenayen, kalitenin namıdan da tabiplayman. Daima baktık olunuzda, ser parzan, ser damlar olunuzda. Hayatta hiç köyüncülük görmeniz var. İlk gelenleriniz ham, ilk gelen hayat hanadan gel. Biriniz oğul, biriniz kız oğul. Kızlar kılçılarınız gel, baktık olunuzda. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun qaynsinglarimiz hamda kuyovimizning nikoh kechalaridan men sizlarga eng yaxshi sog'lik, salomatlik tilayman. Baxtli bo'lingizlar. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Hamisha shunday chiroyli bo'lib yuringizlar. Hayotlaringiz ham shunday chiroyli bo'lsin. Assalomu alaykum. Mana shu davrimizning yana boshlandi. Rahmat, sağ bo'linglar. Qolganlar nima dedi bilmadim, lekin oxirida kelib juda ham chiroyli tabrikladi. Sağ bo'ling. Bu turganlar hojonim amakilarimi deyman hammasi. Sağ bo'ling, baxtli bo'ling. Bular amakilari, chunki hozir bizga keldida ma'lumotlarga kelinni tog'alari ham bor, yangalari ham bor, tabriklasin dedi. Tog'alarini ham birato'la taklif qilamiz, chunki hozir endi raqsga taklif qilganda keyin to'xtatish qolish YouTube deb bo'ladi. Shuning uchun birato'la tog'alarini ham davramizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun yig'ilishimizga sababchilari jiyanimni bildiraman. Va shu bugun yana bir kuyovimiz Temurbeklar. Sizlarga baxt, salomat, imoniyat, salomatlik tilaymiz. Kelasi yil xudo xohlasa farzand oilangizga keladi. Assalomu alaykum, juda yaqinda kelgan aziz mehmonlar va mehmonlar. Mana shu kechamizning sababchisi bo'lgan 2 yosh. Bu 2 yoshga uzoq umr, sihat salomatlik, kelgusi hayotlarda ulkan saxovat tilayman. Hamisha hayotlaringiz shirin bo'lsin, baxtli bo'lingizlar. Shu yerda qatnasha olmayotgan hojatdan nomidan,
hammalarim nomidan, xolalarim nomidan, akam nomidan tabriklayman. Hamisha baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum, ushbu go'zal kechamiz qatnashchilari. Qaynsinglim Gulfira, kuyovimiz Temurbek, sizlarga baxt, uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Doimo baxtli bo'lingizlar. Eng yomon kunlaringiz mana shunday to'yli tantanali o'tishiga tilakdoshmiz. Assalomu alaykum, hurmatli tashkilotchilar. Mana bugun yaxshi kunga bo'lgan jiyanim, amsiyim, Gulfiraxon. Bundan boshlab kuyovimiz telefonlar yordamida vaqt ajratib ekanmiz. Men o'zim nomidan va bizda qatnashmaydigan Hajji otam nomidan, akajonim Nurjon nomidan, oilalarim nomidan baxt saodat kelsin shartida o'tkazib beraman. Doim baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum mehmonlar. Oyim Gulfira va pochcham Timur, men sizlarni to'ylaringiz bilan tabriklayman. Doimo baxtli bo'lingizlar. Rahmat, sağ bo'linglar. Askiyadagi yo'qamiz to'ylar, tantanalar muborak bo'lsin. Xo'p, jigarlarim qo'shnilari bo'lar ekan, talablarim, barcha qarindoshlarim bor ekan, yo'qamiz, tan beramiz. Yes, sir.
من قلبي قيس مكا صلبي فيرو زياق مسلي قيس كان قوفلي سلامان دا ملوك دور قصدالان دا بري وزين صلبي قلب ما كتما كزم دا نري جن سير يعرسم صورة مهاتي بري Oh!
Sen mayırım, sen mayırım, sen mayırım.
Rahmat. Shodiyonimiz asosiy qahramonlar. Ilojisi bo'lsa, tortlari ham bor ekan, shularga tayyorgarlik ko'rsa, navbatma-navbat paytafu. Tabriklar, keyin sovg'alar, keyin tortlar, keyin uzuklar qadar ekan, shunday ekan, to'ylar muborak bo'lsin, kelin qulluq bo'lsin. Shu to'y bazmida o'tirar ekanman, chin qalbimdan sizlarni tabriklayman. Kelinimiz Gulkurak, ukam Timur, baxtli bo'lingizlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz ko'p bo'lsin, hayotlaringiz shirin bo'lsin. Qo'shoqlaringizlar, hamisha eng baxtli oilalardan biri bo'lingizlar. Tabriklayman. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Akajonim, bundan boshlab kelmayman. Men sizlarni tabriklayman. Baxtli bo'lingizlar. Muhtaramlaringiz bo'lsa, albatta borishsin. Sog'-salomat bo'lingizlarni bildirmoqchimizga. Rahmat. Rahmat, opalari, singillari, bola kelin-kuyovlarni tabriklab kelaverasizlar. Men esa Mastur opamni yonimga chaqiraman. Mastur opa, mumkinmi? Vaqtingiz bo'lsa, agar imkoniyatingiz bo'lsa. Va albatta, Gulnoz opam bizni eshitayotgan bo'lsa, kelin bolamizni onajonlari. Albatta, albatta, albatta. Mastur opa, keling davramizga Gulnoz opam bilan birgalikda kelin-kuyovlarimizni, ota-onalarini, onajonlarini yana davramizga taklif qilaman. Mana shu farzandlarni oq yuvib, oq qaytarib, 19-20 yil o'stirib, bugun Gulnoz opam o'ziga qo'llarga beryapti, to'ylar muborak bo'lsin. Endi bu ma'lum qiz bolani taqdiri shu, o'zinglar ham boshlari o'tgan, to'ylar muborak bo'lsin. Aytilgan, o'rtaroqqa chiqib olsinmi, sovg'alari bor ekan, to'ylar muborak bo'lsin. Gulnoz opa nechta bo'ldi farzandlardan, xudo xohlasa? 3ta, Timurbek bilan 4ta bo'ldi. Sizda nechta? 3ta edi, 4ta bo'ldi xudo xohlasa. Bu Timurbek yetishishimizga qaraganda bitta o'g'il, shunaqami? Bitta o'g'il. Bitta o'g'il. Bir kun bir to'yga borsam, nima deydi bittasi? Bittagina o'g'lim bor dedi xojona. Bittagina qiladi. Gina qilmang dedim. Shunaqa o'g'illar bor dedi. Bitta bo'lsa ham 10 ta o'rni bosib qo'yadi dedim. Shunaqa o'g'illar bor, 10 ta bo'lsa ham bitta o'rni bosa olmaydi dedim. Men aniq bilaman, Timurbek shunaqa o'g'illardan bitta bo'lsa ham 10 ta o'g'il o'rni bosib qo'yadi. Xudo xolasa sizni Salimjon akamni hoji ota, hoji ona qiladi, hajlarga olib boradi, boshlarini ko'tarib nasib qilsa. Lekin hech qachon xafa bo'lmang. Sizga o'xshaganlar ko'p. Men adashmasam Tabashani boshqa to'ylarida ham aytgan bo'lsam kerak. Yolg'izgina o'g'li bor, ayoli shirin-shirin suradi xayoli. Bir so'z aytay, kelmasin malol. Kelin tanlaganda adashmang. Demak, go'zal qo'g'irchoq bo'lsin-mi? O'g'ilchakka o'yinchoq bo'lsin-mi? Hayot emas, o'g'irchoq o'yini. Kelin tanlaganda adashmang. O'g'lingizni boy qilgan ham shu. Voyo xor, zor qilgan ham shu. Nozik ammo buyuk kuchdir u. Kelin tanlaganda adashmang. Yaxshi bo'lsa podshoh bo'lasiz. Yomon bo'lsa rasvo bo'lasiz. Qon bosimi bo'lib bo'lasiz. Kelin tanlaganda adashmang. Bo'lsin qo'li shirin mehribon, shu qo'llarda yeysiz oshu noni. Balki shu qo'lda bergaydir siz joni. Kelin tanlaganda adashmang. O'g'lingizni boy qilgan ham shu, voyo xor zor qilgan ham shu. Nozik ammo buyuk kuchdir u. Kelin tanlaganda adashmang. Yaqin qilar yirog'ingizni, kutar do'sti o'rtog'ingizni, shu qiz yoqar chiroqingizni. Kelin tanlaganda adashmang. Daraxtni tepsa yog'ar qiz, qaysi tilla qaysi birimiz. O'g'li ko'plar adashsa ham siz Mastur opa kelin tanlaganda adashmang. Xudo xolasa bugun Mastur opam kelin tanlaganda adashmagan, chunki kelinni nima deydi? Onasini ko'r, qizini ol deydi. Endi sizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Men sizga nima tilayman? Uzoq umr tilayman. Xudodan bandan degan kalimani o'rtilayman. Yorginangiz cho'ntagiga qut
baraka tilayman, uyingizga ro'zg'orga to'y baraka tilayman. Ayolning joni guldan, guldan yurak tilayman. Ikkalalaringizga ham har to'ylarda yangi ko'ylak tilayman. To'ylar muborak bo'lsin. Endi tabriklar, dilxorlar uchun mikrofonni sizlarga bersam maylimi? Rozimisizlar? Bo'ladi, marhamat. Vakilinim, sizlarga uzoq umr tilayman, vaqt saodat tilayman. Hamisha baxtli bo'linglar, uzoq umr ko'ringlar, sog'-salomat bo'linglar. Yoshlarga baxt tilayman, umrlaring uzoq bo'lsin, dunyo turmancha turinglar, birodaringni hurmat qilib, tinch totib yashanglar, baxtli bo'linglar. Rahmat, xudo xolalar, to'ylar muborak bo'lsin, tantana muborak bo'lsin. Hozir kelin-kuyovlarimiz endi o'rtasida urf odat, an'ana, moda tusiga kirib borgan mana shu sovg'alari bor. Endi bu sovg'alar sizlarni qilgan mehnatingiz milliondan, milliarddan ham birmas, lekin arzimas bo'lsa ham farzandlaringiz nomidan qabul qilasiz. Doimo mana shu chiroyli bahor gullari kabi ochilib yuringlar. Sevgi ve sadakat ramızları sallayan nikah müzikleri var. Yani kirlik yollarımızda nikah müziklerinin takışı arasında yiyen babacı yaramız. Sevgimiz yanaşılar, karışırdı fazla. Bizler indi bir yana, bu ardı bir kasa. Digana, digana. Unutmadık bir yanım Yantılar Sayda Düştülenen divanım
مالي لبط
نمک نیت که روسانز نیت در اینزه تیمیز در آیل در اینزه یخش خزمت در بیرمیز در دوستم چیر در قدر سامیت که اصل جان نامدونم تربط دیمم دایما وقتی با اینزه در دوستم تیمون که نایمز بیفیرد سیزلرگه وقت دیمم دایما وقتی با اینزه در نمک آرد نیت که موسیلنید برای عمل گوشتم اتبارلارید چون احمد Assalomu alaykum. Shu faizga kechaga tashrif buyurganingiz mehmonlar. Mana bugun yig'ilish sababchisi bo'lmish qaynonam ham do'stim desa ham bo'laveradi. Temur, bugun net oram kelmay emas, bizning odamlarni baxt asoshonida mehmon qatnashar ekanman. Men ularga o'zim nomimdan, oila a'zolarim nomidan, Husayn nomidan tabriklayman. Hamisha baxtli bo'lingizlar, xotiningizni saqlab qolib. Hech kimdan kam bo'lmaysizlar. Tabii ki. Etemel Ayrıca Rahmat. Assalamu alaikum. Zerkin Okeyler. Bana bugün Temur Can'ın toyu. Üstüm tabirleyim ben. Hem işe baktı bugün. Hemen yatıka musun yetmem. Barca ayın namını hem tabirleyim. Şurada kardeş aldım. Barca dostlar namını hem tabirleyim. Tabirleyim. Daima baktım üstüm. Assalomu alaykum. Zati yaqinda kelgan mehmonlar bo'lsinlar. Mana bugun yig'ilishimizning sababchisi bo'lmoqchi do'stim Temur va bugun e'tiboran kelganimiz befaralarning nikoh kechasi ekan. Men o'zim nomimdan qolaversa oila a'zolarimiz nomidan tabriklayman. Baxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Zati yaqinda kelgan mehmonlar. Bugun sababchi do'stim ham o'zim ukam ham radnoy deb ko'rgan insonning baxt kecha oqshomida. Bu 2 yoshga uzoq umr baxt sog'da kelgisi hayotlarda shirin-shirin hayotlar kechirgan do'stim. Shu yerda qatnasha olmayotgan onamni ham nomidan tabriklayman. Do'stim, baxt shirin-shirin hayot kechirgan. E'tiborlar uchun rahmat. Do'stim, tabriklaymiz. Barcha do'stlarimizni tabriklayman nomidan. Kuyov bolamizning do'stlari uchun so'ralgan qo'shiqlar bor ekan, oqibatlariga ko'z tegmasin. Kepsizler, sağ olunuzlar, selam olunuzlar. Hammalaringizga rahmat, kelganlaringiz uchun katta rahmat. Shu bilan to'yimizni yakun etsak, ruxsat berasizlar. Rahmat. Sanatkorlarga ham katta-katta rahmat. Surgut shahridan tashrif buyurgan, O'zbekiston tashrif buyurgan sanatkorlarga katta-katta rahmat. Sizlarga ham to'ylar buyursin. Toylarda xizmat qilish bizga nasib qilsin. 2 yoshga baxt tilaymiz. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Amin. Amin. To'ylar muborak bo'lsin. Endi amin qila olmaymi? Amin. Robbana atina fi dunyo hasanatan wa fil akhirati hasanatan qina azobannar. Assalomu alaykum.
Rahmat, hoş geldiniz. Xonadon sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizga baxt tilaymiz, baxtlar taxt tilaymiz. Bugungi to'yga ta'ziraga yaxshi niyat bilan tashrif buyurgan barchasiz mehmonlarimizning ham xonadonda mana shunday chiroyli faizli to'ylar qilish baxti nasib aylasin. To'ylarda xizmat qilish biz san'atkorlarga nasib aylasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ulan tamam ya yara ulan tamam hoya nakliyem düşük tuyleyek kadar usta ya Yeah.